Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi domigimiz ham tayyor bo'ldi. 6 metrlik konteynerga tayyorlangan. Mana ikkita xona, bitta санузел qilib berganmiz. Akfa eshik romlar qo'yilgan. Kiraverish xonamiz, oshxona qilganmiz, ixchamgina qilib 2,20 ga 1,75 bo'lgan oshxona mebellarigacha qo'yib berganmiz. Bu yoq tomonimiz санузел. Санузел da Ariston, unitaz, душевой поддоны va bitta Ariston. Bu yoq tomonimiz спальня. Спальня miz размер i 3 metrga 2,20. Ikkita oyna qo'yib berganmiz. Обшивка larimiz Dekor Plus, ikki qavat izolyatsiya qilingan, tayyor holatda. Bu domigimiz narxi 2800 dollar, vodiy bo'ylab доставка si, o'rnatish xizmati ichida. Toshkent shahriga bo'lsa доставка si ichida jo'natib beramiz. Kimgadir kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.